Yangi yil bilan Free Fire tabriklayapti. Hozir. Bilachaq. Mana do'stlar, 2026 salyutlar otilgan, uronni ko'ryapsizlar. Bu yoqda endi temir bo'lgan, bu boshqa uronni kuchaytiryapman. O'yinga kirganlaringda samolyotdan tushmaslaringdan 2026 yonib o'chadi, salyut otadi. Free Fire'ga rahmat. O'zini ham yangi yil bilan tabriklaymiz. Uronga gap yo'q. Har doim shunday bo'ladi.